Ishko'lda avtohalokat sababli 4 kishi kuyib ketdi. Hozir ularning shaxsi va halokat sabablari aniqlanmoqda. Do'stlik o'tkazish bekatidan bir sutkada 2,5 ming odam o'tdi. Ko'p yillardan beri ko'rishmagan qarindoshlar uchrasha boshladi. Nomzodlar prezidentlik sayloviga targ'ibot ishlarini 2 kundan so'ng boshlashadi. Hozir Markaziy saylov komissiyasidan 13 nomzod rasmiy ro'yxatdan o'tdi. Kuzgi yig'im-terim vaqtida bolalarni og'ir ishlarga jalb qilish ortgani aytilmoqda. Bu muammomi? Batkenda rus tilli maktab bor, biroq tilga talab kuchayib, bir sinfda 50 tadan o'quvchi o'qimoqda. Issiqko'lda avtomashina halokati natijasida kelib chiqqan yong'indan 4 kishi halok bo'ldi. Ma'lumotlarga ko'ra, Lexus rusumidagi avtomashina Ananayev qishlog'idan Cho'lponota shahriga yo'l olgan. Temir va Grigoriev qishloqlarining o'rtasidagi burilishdan boshqaruvni yo'qotgan mashina ag'darilib ketgan. Avtomashina voqea joyida yonib, mashina ichidagi 3 yo'lovchi va haydovchi kuyib ketishgan. Ushbu hodisa haqidagi xabar soat 16:00 atrofida Issiqko'lning ichki ishlar bo'limining xodimiga xabar tushib, tezkor guruh yuborildi. Voqea joyidan hujjatlar topilmadi, faqatgina aloqa telefonining bitta sim kartasi topildi. Sim karta asosida halok bo'lganlarning shaxsini va yaqinlarini aniqlash harakatlari ko'rilmoqda. Hozirda hodisa joyida Favqulodda holatlar ministrligining Issiqko'l ichki ishlar bo'limining xodimlari tekshiruv ishlarini olib borishmoqda. Sud tibbiy ekspertizaning xulosasiga ko'ra 79 yoshdagi turmush o'rtog'ini o'limida ayblanib hibsga olingan 83 yoshli qariya aqli joyida emasligi aniqlandi. Bu haqda O'sh oblast sudining ma'lumot kotibi Bekzat Osmonqulov bildirdi. Qo'lga olingan qariya endi Jalolobod oblastining Qiziljar qishlog'idagi Respublika ruhiy kasalliklar bo'limiga yuboriladi. Eslatib o'tsak, shu yilning 14-iyulida O'shning Japalaq qishlog'ida nafaqa yoshidagi ayol qattiq jarohatlanib yotganligi haqida militsiya bo'limiga xabar tushgan. Jinoyatda gumondor qatorida jabrlanuvchining 83 yoshdagi turmush o'rtog'i qo'lga olingan. Ekspertizaning birinchi xulosasi shubhali shaxs mast holatda ekanligi aniqlangan. Qirg'iz-o'zbek chegarasidagi do'stlik punktlari orqali bir sutka ichida 2 davlatga 2,5 mingga yaqin odam o'tgani ma'lum bo'ldi. Bu haqda bugun chegara boshlig'i Baxtiyor Esengildiyev bildirdi. Aytishicha, bunga qadar ushbu bekat orqali o'tganlarning soni 1,5 mingni tashkil etar edi. Qirg'izistonning O'sh va O'zbekistonning Andijon viloyatlariga chegara hududida joylashgan do'stlik punkti orqali o'tish fuqarolar uchun 2010-yil siyosiy hodisalar natijasida murakkablashgan. Chegaradan o'tish uchun O'zbekistondan telegramma talab qilinar edi. 5-sentyabr O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Bishkekka 2 kunlik davlat safariga kelib, chegara bo'yicha kelishimga qo'l qo'ygan. 6-sentyabr do'stlikdagi cheklovlarni olishgani tantanali ravishda nishonlandi. Qirg'izistonda prezident saylov tashviqotlari 2 kundan so'ng boshlanadi. Hozirgi kunda ro'yxatdan o'tgan nomzodlarning soni 13 nafarni tashkil etadi. Ular Temir Sariyev, Omirbek Babanov, So'ronbay Jeenbekov, Baqit To'roboyev, Ernis Zarliqov, Adaxan Madumarov, Azimbek Beknazarov, To'xtayim Umetaliyeva, Ulug'bek Qo'chqorov, Arslanbek Maliyev, Talatbek Masadiqov, Qamchibek Tashiyev hamda Arstanbek Abduldayev. Ma'lum bo'lganidek, prezident nomzodlari Markaziy saylov komissiyasiga jami 59 nafar odam murojaat qilgan. Saylov 15-oktyabrda o'tkaziladi. Jo'g'org'i Kengashining Respublika Atajurt fraksiyasi Qumtor oltin konini ishlatgan kanadalik investor Center Gold kompaniyasining Shimoliy Amerikadagi Thompson Greg Metal konini sotib olish kelishimiga qarshi. Bunday qaror bugun fraksiyaning yig'inida bir ovozdan qabul qilinib, Qirg'iz hukumatı tez orada kelishimni rad etish uchun Center Gold kompaniyasini sudga berishi, Qirg'iz tomonidan bu ishlarga daxldorlarni javobgarlikka tortish kerak degan talab qo'yildi. Fraksiya rahbari Omirbek Babanov ushbu kelishimga rozi bo'lganlarni fitnalik deb atadi. Center Gold kompaniyasi Thompson Greg Metal yangi konini o'tgan yili sotib olgandan keyin Qirg'iz oltin ishxonasidan 32,1% qismining 26,6% gina tushgan. Almazbek Atambayevni O'zbekistonga rejalashtirilayotgan davlat safarini sifatli uyushtirish masalasi muhokama qilindi. Tashqi ishlar ministrligining xabariga ko'ra, bugun mahkama rahbari Erlan Abduldayev o'zbek elchisi Komil Rashidov bilan uchrashib, mazkur masalani muhokama qildi. 5-sentyabrda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Bishkekda 2 kunlik davlat safari bilan bo'lib, chegara, iqtisod bo'yicha hamkorlikning bir qancha hujjatlarga qo'l qo'yilgan va u Almazbek Atambayevni Toshkentga chaqirgan. Qirg'iziston prezidenti bu chaqiruvni qabul
qilishini aytib, safar oktyabrga rejalashtirilayotganini ma'lum bo'ldi. So'nggi marta Qirg'iziston davlat rahbari O'zbekistonga 11 yil avval borgan. Qirg'iziston o'zining taraqqiyot yo'lini topdi, endi oldinga ishonchli qadam tashlaydi. Bu haqda bugun Prezident Almazbek Atambayev Norin oblastining faollari va jamoatchiligi bilan uchrashgan vaqtda aytdi. Savol-javob turida o'tkazilgan uchrashuv davomida oblastda turli tarmoqda amalga oshirilayotgan loyihalar, ijtimoiy-iqtisodiy masalalar va rejalar muhokama qilindi. Shuningdek, bugun Prezident Norin shahrida davlat chegara xizmatida ishlaganlar uchun qurilayotgan ko'p qavatli uyning qurilishi bilan tanishib, mahalliy yashovchilar uchun quriladigan uylarga kapsula solish marosimida ishtirok etdi. Almazbek Atambayevning 6 yillik prezident muddati bu yil 1 dekabrda tugaydi. Qirg'izistonda 39% balog'atga yetmagan bolalar yumushlarga tortiladi. Orasidan 28% og'ir yumushlarga, ya'ni makkajo'xori yig'ish, paxta maydonlari va o'smirlarning salomatiga salbiy ta'sirini tekkizuvchi tamaki dalalarida mehnat qilishadi. 500 mingga yaqin bolalar shu kabi ishlarga jalb etiladi. Davlatning mehnat kodeksiga ko'ra 16 yoshga qadar bo'lgan bolalarni og'ir mehnatga jalb etish taqiqlangan. Shunga qaramay, ayniqsa qishloq joylarda ishning turiga qaramay mehnat qilishlariga majbur bo'lgan bolalarni uchratish mumkin. Bular qatorida 16 yoshdagi O'rozbek 4 yildan beri xo'jalik ishlarini o'zi bajaradi. Kunida 10 soatga qadar tinimsiz ishlagan paytlari ham bo'ladi. Boshqa birolargandagi jumshini atqarib, tekshirib yuramiz. Ko'larim jash. Ata-onam Rossiyaga ketganda balanishdi. O'sha ishlarni atqarib yuramiz. O'lka bo'yicha qishloq hududida og'ir ishga tortilgan o'smirlarning soni 500 mingga yaqin. Aksariyat qismi hayot tarzi nochorligi sabab pulga zo'riqib kelsa, ayrimlarining ota-onalari mehnatga o'rgatish uchun majbur qilishadi. Ammo ular bolalarning salomatligiga qanchalik darajada salbiy ta'sir ko'rsatganligini bilishmaydi. Что сейчас в республике у нас дети 12-13 yaşında quruvchi ol ishlaganlar da bor. Bunday yumush o'spirim uchun o'ta ziyon. Ota-onalar balam tың bo'lsin degan menen balaning kelajagine ters ta'sir beradi. Buni ko'pincha bilaverishmaydi. Bolalarni og'ir ishga jalb etish o'lkada muhojirlik kuch olgan paytda ko'paygan. 2000-yillari hayot tarzi nochorligidan mardikorlikka o'smirlar 120 soatdan ishlashgan. O'sha vaqtda Impact loyihasi o'lkaning janubida amalga oshib, tamaki va paxtada ishlagan bolalarni yig'ib attan yengil ishlar bilan ta'minlashgan. Tilga olingan loyiha shu kunga qadar dehqon fermerlarning bolalarini bepul o'qitmoqda. Андықтан біз бұл балдардың ор еңбектерін четтету мақсатында комплекстүү иш-чараларды көрүп келебиз. Бул бир гана балдарга эмес, эң биринчи көйгөй бул үй бүлөнүн экономикалык абалын жакшыртуу болот. Bolalarni og'ir yumushdan xalos etish uchun hukumatga ham bir necha marotaba murojaat etishgan. Shu asosda deputatlar yaqinda qonun ishlab chiqarishdi. Qonunga ko'ra oilaviy sharoiti nochor bolalarga 16 yoshga qadar 500 so'mdan pul beriladi. Shu bilan birga tug'ilgan har bir bolalarga 4000 so'm suyunch puli ajratiladi. Бүт ушу балдардын кандай проблемалары ошолордун баардыгы ошол жерде жазылган, Кудай буйрса ал иштей баштайт деп ойлойбуз. Mehnat kodeksida o'smirlar 4 soatga qadar ishlashlari mumkin, ammo ushbu qoida bajarilmay kelinmoqda. Endi bolalar uchun yangi qonun 2018-yildan boshlab amalga oshirilsa, o'smirlarning huquqlari himoya qilinadi. Shuningdek, imkoniyati cheklangan bolalarga ham davlat tomonidan pul ajratiladi. Eslatib o'tsak, hozir dunyo yuzi bo'yicha 160 million bola og'ir yumush bilan mehnatlanib kelmoqda. Feruza Murabdullayeva, Begimay Asanova, Azam Buzrukov, Intimaq. Ош шаары боюнча эң оор жумушка тартылган жашы жетелек балдар социалдык өнүгүү башкармалыгынын тизмесинде 2015-жылда 49 бала болсо, 2016-жылда 71 балага жеткен. Анын ичинде 2015-жылда эмгекке тартылган балдардын жаш курагы 17 жашка чыккандар 16, 16 жаштагылар 9, 15 жаш курагындагылар 11, 14 жашка чыккандар 3, 13 жаштагылар 1, 12 жашка чыккандар 3. Ал эми 2016-жылда бул көрсөткүч 17 жашка чыккандар 18, 16 жаштагылар 19, 15 жашка чыккандар 6, 14 жаштагылар 4, 13 жаш курагындагылар 5, 12 жаштагылар 8, 11 жашка чыккандар 3, 10 жаш курагындагылар 4, 8 жашка чыккандар 2. Эми бул балдар кайсы тармактарда эмгектенип жатканын көрөбүз. Көбүнчө базарларда, унаа оңдоочу жайларда, электр ширетүүчү болуп иштегендер, автоунаа тетиктерин сатуучу жайда иштегендер, ашканада иштегендер, ажатканада иштегендер, ичеги карын жуучу цехте иштегендер, чач тарашканада жардамчы болгондор, навайканада шакирт жүргөндөр, эт, нан, суусундук саткан жерлерде иштегендер.
Suzaqda 16 nafar odam muzqaymoqdan zaharlangani uchun tegishli joylar tekshiruvlar olib bordi. Natijada muzqaymoq sotuvchi do'kon xo'jayini ma'muriy jazoga tortilib 5000 so'm jarima puli to'ladi. Faoliyat ham vaqtinchalik to'xtatilib, bir hafta davomida sanitar talablarni bajarish eslatildi. Ammo boshqa muzqaymoq sotuvchi do'konlar esa tekshiruvga olinmadi. Mutaxassislarning aytishicha, tez aynib qoluvchi sut mahsulotlari, shuningdek muzqaymoq, yogurtlar 2 va 8 daraja haroratda saqlanishi kerak. Ammo bozorlarning ayrim joylarida yogurtlar mana shunday quyosh nuri ostida sotilgan holatlar ham uchrab turadi. Анткени аларга биз бир жылда бир текшерсек дагы тийиштүү санитардык көрсөтмөлөрдү беребиз, тийиштүү талаптарды коебуз. Анан кийин мына ошонун натыйжасында азыр айыптар салынып, мыйзам чегинде каралып атат. Markaziy bozorlarda ham tegishli qoidalarga amal qilmagan holatlar bor. Sifati tez buziluvchi oziq-ovqatlarning usti ochiq. Quyosh nuri tegib turganining guvohi bo'lishingiz mumkin. Биздин базарда Кудай сактасын мындай неме баары каттала элек. 12 жылдан бери иштеп атам. Бетин наркысын пищевой отравленияда боло элек. Себеби мен күндө эртең менен келип текшерем, саат 5те ашкан немелерди вообще сатууга уруксат бербеймин да кыскасы. Yashovchilar esa ko'chalarda sotilayotgan tez tayyor bo'luvchi taomlar chang tegishi oqibatida turli xil bakteriya yuqishi mumkinligini aytishmoqda. Hozirgi kunda mevalarning ayniganini iste'mol qilib zaharlangan holatlar ham yo'q emas. Ko'pincha salatlardan ketib atadi deydi. Pomidordan salat qilib qo'yib satishib, kapstadan qilib, o'shundan отравление bo'lib o'tadi. Ehtiyot muomala жасаш керек. Конечно, азыр бардыгынан отравление болуп атат. Азыр больницага барсаң, теге жүзүмдөн, арбуздан көп отравление болуп тур. Дарбыз кондур ачып атпайбы? Помидорлар ачып атат. Ошондон жана салат деген эме көп болуп атат, ошону эле жебей койсо болор. Kun isishi oqibatida oziq-ovqatdan zaharlanganlar soni ortib bormoqda. Odatda iyul-avgust oylarida ularning soni ko'payib, sentyabr-oktyabr oylarida bularning soni kamayadi. Shuning uchun shifokorlar kunning issig'ida oziq-ovqatga e'tibor berishlarini eslatishadi. Могу тез бузулуучу торт жана башка азыктардын бардыгын колдон келсе, мондай тиги технологический процесс сакталган, жанагы мондай тийиштүү мындай эрежеге жооп берген дүкөндөрдөн алса да. Hozirgi qonun bo'yicha tegishli xizmat vakillari do'kon va ovqatlanish joylarini qoidaga amal qilishlarini eslatish reja asosida amalga oshiriladi. Shikoyat tushgan vaqtda ogohlantiruvsiz borib tekshirishlariga huquqli. Shuning uchun sanitar talablar saqlanmasa, fuqarolar tegishli xizmatlarga murojaat qilishlari mumkin. Eslatib o'tsak, joriy yili Jalolobod oblastida oziq-ovqatdan zaharlangan 4 holat aniqlanib, jami 56 odam jabrlangan. Botulizm bo'yicha shu yili 8 oy davomida 10 ta holat ro'yxatga olindi. Feruza Murabdullayeva, Qilimjon Azamat qizi, Shayr Zairbek o'g'li, Intimaq. Jo'mart Bokonbayev nomidagi o'rta maktab Batken shahrida qirg'iz-rus tilida o'qitilgan yolg'iz maktab bo'lganligi uchun har yili o'quvchilarning soni ortib bormoqda. Hozirda 624 o'rinli maktabda 1,5 mingdan ortiq o'quvchi ta'lim olmoqda. Shuning uchun sinf bo'limlari yetmaganligi bois zalga mana shunday sharoit o'tgan yili ota-onalar tomonidan tashkil etilgan. Bunga qaramay joriy yili ham o'quvchilar ko'payib belgilangan sondan ortib ketdi. Har bir sinfda o'quvchilar soni 50 ga yetdi. Bu darajada qabul qilishning sabablari ham bor. Эми Баткен шаарында бул бир гана орус мектеп болгондуктан бул мектепке суроо талап аябай күч. Азыр ушул күндө биздин мектепте башталгыч класстарда 45ден 50ге жакын o'quvchilar o'qishат. Yangi o'quv yilida boshlang'ich sinfga 300 o'quvchi kirgan. Bundan tashqari 50 nafar bolalar maktabdan ketib qayta qo'shilganlar. Bu yerda nafaqat shahardan, balkim qo'shni qishloq joylardan kelib o'qishadi. Rus tilida o'qitiluvchi sinflarga ehtiyoj ko'payib borayotgani uchun muammo kuchaymoqda. Men 7 klassda o'qiyman. Bul maktabga men Bujum айылынан келемин. Bujum айылында орус мектеп жок болгондуктан мен ушул Баткен шаарындагы Жомарт Бөкөнбаев атындагы мектепке, орус мектепке келемин. Aslida sinflar 20-30 o'quvchiga moslashtirilgan. 2 marotaba ko'payishi o'quvchilar uchungina emas, balkim bolalar uchun ham qiyinchiliklarni yaratmoqda. Shunga qaramay ota-onalar bolalarni til o'rganishni istaydi. Xususiy maktablarga berishga esa ko'pchilikning sharoiti to'g'ri kelmaydi. Орус тилдүү мектептин дагы бир мектеп куруп берүүсүн суранат элек да. Анткени канчалык окуучунун аз саны болсо, мугалимдердин дагы окуучуларга билим берүүсү ошончолук жогору, дагы жогору болот эле деген ойдомун. Орус классы жок негизичи, анан баары кыргыз
класстар. Эгер мүмкүнчүлүгү болуп мындай частныйлар болуп атпайбы азыр орус тилиге басым жасашыпчы. Биздин деле мектептерге ошондой орус класстарды ачып койсо жакшы болмок. Заты жөнөкөй ата энелер дагы неме кылмак да. Баткен shahrida 9 ta maktab bo'lsa, uning faqat bittasi rus tilida ta'lim beradi. Jami 5343 o'quvchidan 1,5 mingga rus sinfida o'qiydi. Ahvol yildan yilga murakkablashib borganligi uchun muqobil yo'llar o'rganilmoqda, ammo amalga oshirish uchun imkoniyatlar yo'q. Бұл мақсатта былтыр оқу жылында дағы ошол башка мектептерде орус тилдүү мугалимдер менен сүйлөшүүлөр жүргүзгөн, тилекке каршы ошол орус тилдүү мугалимдер башталгыч класстарда сабак окуганга мыйзам жол бербейт экен. Ошол башталгыч класстарда орус классында башталгыч мугалимдери эсли болуп кала турган болсо, дагы кийинки жылдардан ошолордун мүмкүнчүлүгүн карап көрөбүз. Kelajakda boshqa maktablarga ham rus tilli sinflarni ochish rejalashtirilmoqda. 2018-yili esa Bishkek shahriga 800 o'rinli rus tilidagi maktab qurilishi rejalashtirilgan. Eslatib o'tsak, Batken shahrida Jo'mart Bo'kunbayev maktabi 1970-yili ta'lim rus va qirg'iz tillarida beriluvchi maktab sifatida ochilgan. Davlat mukofotini topshirishda har yili e'tiborsizliklar bo'ladi degan fikr jamiyat vakillarining orasida ham jiddiy muzokaralarga sabab bo'ldi. Ayniqsa madaniyat xodimlariga berilgan mukofotlar muhokamadan arimadi. Bu yili xizmat ko'rsatgan unvoni nomunosib kishilarga topshirildimi? Bunday nom qanday insonlarga berilishi kerak kabi savollar ijtimoiy tarmoqlarda ko'p muhokama bo'ldi. Sababi ushbu tarmoqda 6-8 yilgina xizmat qilganlarga xizmat ko'rsatgan unvoni topshirildi. Көрө албай жатат деген сөздөрүн мен ага кошула албайм. Себеби намды алыш үчүн эмгектениш керек да. Концерттерди коюш керек, жерге айыл аралап, райондорду аралап концерт бериш керек. Анан кечкеле баягы тойлорго чыгышып, тойлордо анан ки мамлекеттик мына иш-чараларга бир аз катышып коюп анан мен ойлойм намдарды алган ушу туура эмес болуп жатат да бүгүнкү күндөчү. Ishlaganlar e'tibordan tashqarida qolib, hali hamon mukofotlanmagan. Bunga misol qatori Gulnara Qaharova, To'xtabubi Chirikchiyeva, Mergen Turg'an kabi oliy ma'lumotli qo'shiqchilarni ko'rsatmoqda. Ekirda chiqa qolgan yoshlarga emgek singirgen namды berip atышат. Bu to'g'ri emas. Bo'lganda dagı alar hech qanday жаңылык açkan жоқ. Bu toydun dengeyinde ırda жүрген ырчылар бар. Hech qanday alarning ырда жүрген ырлары bagı manisi жоқ. Çet өлкөлөрдөн уурдалып алынган омондор. Менин оюмча чын эле берген болсо мыкты, таптакыр элден бөлүнүп чыккан адамдарга бир жылда ар бир тармактан бирден гана адамга берсе. Ошондо бул мына эл мугалим экен, бул эл артист экен, бул элдик экономист экен деп элдер мына бир кичине сый урмат менен карайт да. Sanab ko'rsak, hayotini ijodga bag'ishlagan bastakor, ijrochi aktyorlar bir qancha. Ularning qatoriga 50 yildan beri musiqa olamida yashab kuy bastalab, bolalarga qo'shiqlarni o'rgatib kelgan Egenberdi Talipov ham bor. Buning she'rlarini Kerim Turapov, Dinara Aqulova, Samara Karimova, Zamir Ariqbayeva kabi qo'shiqchilar kuylab kelishmoqda. Qahramonimiz bir marotaba ham mukofot olishga qiziqmaganini, hattoki unga harakat qilmaganligini ham aytadi. Mening omadim shogirdlarimning mukofot olgani bo'lsa, deydi Egenberdi Talipov. Canımda dağı biraz soldurunuz. Çağırmalarında Samara Karimova adına 26 yaş kurağında şu zaslugazını aldı. Ben oylarımın kutukladım kızımdı. Ben özümde kuandım. Olsa yeme özüm jönde olsa ben kimge tarınıp, kimde ayıptamak edem. Belki ben özüm hareket kılıp, oşo meni zaslugam kaçan bağlanat, men emgem kaçan bağlanat, men kirip turganга kirip жолуга турган жолукпаган ал балким мен өзүмдөн. Qirg'iz Respublikasining davlat mukofoti haqidagi qonunga ko'ra xizmat ko'rsatganlik unvoni madaniyat va san'atkor tarmog'ida 15 yil ishlaganlarga berilishi kerak edi. Agarda xalqqa manzur asar yozgan bo'lsa, muddatidan erta berilishi ham mumkin. Mukofotga sazovor bo'lish uchun nomzodning ishlagan joyidan taklif, shaxsiy varaqasi, diplomning nusxasi, bunga qadar olgan mukofotlari ro'yxat kerak. Shundan so'ng barchasi notarial xizmatlar tomonidan tasdiqlanib, Madaniyat, ma'lumot va turizm ministrligiga topshiriladi. Tugolboy Qazaqov esa ayni damda jamiyatda ikki xil fikr yaratgan mukofotlar haqidagi yangi qonun ishlab chiqarilayotganini ommaviy axborot vositalariga bildirgan.
Биз сыйлыкка көрсөткөн кишилер каралайлык. Сыйлык берилгендердин бир тобу биздин комиссиядан өткөн эмес. Негизи мамлекеттик сыйлыкка башка жактан дагы көрсөтүлөт. Мисалы облустук администрациялар, жогорку кеңеш, телерадио компаниялар түз көрсөтүшөт. Бирок эмнегедир эле азыр сыйлык берилгендердин бардыгына мен жоопкер болуп атам. Ta'kidlab o'tsak, mustaqillikning 26 yilligiga bag'ishlab 150 ga yaqin madaniyat xodimlari davlat mukofotiga sazovor bo'lishgan. Jumladan xizmat ko'rsatgan nomini olganlar 9 nafarni tashkil etadi. Mukofot egalariga maoshdan tashqari 2,5 ming so'mdan 5 ming so'mga qadar qo'shimcha pul to'laniladi. Feruza Murabdullayeva, Asel Busurmanqul qizi, Baxtiyor Asilbekog'li, Intimaq. Meksikada kuchi 8 balldan ortiq zilzila sodir bo'ldi. Hozirda silkinishdan keyin Lotin Amerikasidagi bir nechta davlatlarga tsunami kelishi ehtimoli to'g'risida ogohlantirilmoqda. Ayni damda tabiiy ofatda 2 kishi halok bo'lgani xabar qilindi, biroq mutaxassislar qurbonlar o'sishi mumkinligini aytishmoqda. Silkinish markazi o'lkaning janubiy-sharqi tomon 100 chaqirim oraliqda bo'lgan. Seysmologlar bu zilzila so'nggi 30 yil ichida bo'lmagan kuchli zilzila bo'lganini ta'kidlashdi. Hozirda hukumat tsunami xavfi bor hududlarda xavfsizlikni kuchaytirishga buyruq bergani ma'lum bo'ldi. Payshanba kuni AQSh prezidenti Donald Trampning o'g'li Senatning yuridika komiteti a'zolariga o'tgan yili rossiyalik advokat Natalya Veselnitskaya bilan bo'lgan uchrashuvi haqida aytib berdi. Ommaviy axborot vositalari ishtirokisiz o'tgan uchrashuv vaqtida prezidentning o'g'li o'zi va u tanigan odamlarning hech biri chet o'lkalik hukumatlar bilan birga bir qarorga kelmaganini bildirdi. Uchrashuv davomida asosiy e'tibor kichik Trampning rossiyalik advokat bilan bo'lgan uchrashuviga qaratilgan. Bu fakt AQShdagi o'tgan yilgi prezident sayloviga Rossiyaning aralashishi ehtimolini tekshirayotgan Senat komitetining a'zolarini alohida qiziqtirdi. Prezidentning o'g'li rossiyalik advokat bilan uchrashuvini saylovoldi Hillary Clinton haqida bo'lgan ma'lumotlarni to'plagani bilan tushuntirdi. Qozog'iston neft ishlab chiqarish miqdorini kamaytirish bo'yicha majburiyatlarni bajarishga harakat qiladi. Bu haqda o'lkaning energetika ministri Qanat Bozumbayev Ostonada bo'layotgan energetika forumida bildirdi. Uning aytishicha 1,680,000 barrel rejasi qo'yilgan o'tgan oyda Qozog'iston 1,643,000 barrel ishlab chiqargan. Bozumbayev Qozog'iston neft ishlab chiqarish ko'lamini qisqartirish rejasini bajarayotganini bahorda ham bildirgan. Biroq iyulda u Istanbulda o'tgan neft forumida Ostonani OPEC tashkiloti bilan tuzgan bu shartnomasidan chiqib ketish ehtimolini ham inkor qilmagan. Dunyo neft ishlab chiqarish miqdorini kamaytirish bo'yicha 2016-yili tuzilgan shartnomaga ko'ra OPEC tashkilotiga a'zo bo'lmagan o'lkalarga Rossiya, Qozog'iston va Ozarbayjon kirgan. Bunda kelishuvning maqsadi neft bahosini ko'tarish ekanligi aytilgan. Qirg'izistonning og'ir atletika bo'yicha terma jamoasi jahon chempionatiga ishtirok etish uchun tayyorlanmoqda. Bu haqda kecha og'ir atletika federatsiyasining vitse-prezidenti Ulan Moldodosov bildirdi. Musobaqaga Qirg'iziston nomidan 4 sportchi qatnashishi kutilmoqda. Eslatib o'tsak, 2015-yil AQShda o'tgan jahon chempionatiga o'lkamizdan 2 sportchi ishtirok etdi. Ta'kidlab o'tsak, og'ir atletika bo'yicha jahon chempionati Malayziyada o'tishi aytilgan. Biroq bir necha sabablarga bog'liq turnir bu yil ham AQShda o'tkaziladi. Turnir 28 noyabrdan 5 dekabrgacha Anaheim shahrida bo'ladi. Shuningdek, joriy yilda chempionatga dopingdan foydalandi degan ayb bilan 9 o'lkaning sportchilari ishtirok etmadi. Ularning orasida Rossiya terma jamoasi bilan Qozog'iston sportchilari ham bor. UFC 215 turnirida hamyurtimiz Valentina Shevchenko bilan braziliyalik Amanda Nunes yarim yengil og'irlikda chempionlik kamari uchun kurashadi. Ikki sportchining jangi 10-sentyabrda Kanadaning Edmonton shahrida bo'lib o'tadi. Hozir mana shu og'irlikda chempionlik kamari braziliyalik sportchida. Dunyo reytingida Valentina Shevchenko birinchi o'rinda. Eslatib o'tsak, ikki sportchi o'tgan yili mart oyida Las Vegasda uchrashib, unda Nunes ochkolari orqali g'olib bo'lgan edi.
Gretsiya poytaxtida kecha grek-rim kurashi bo'yicha yoshlar orasidagi jahon chempionati tugagandan so'ng bugun erkin kurash bo'yicha yoshlar orasidagi jahon birinchiligi start oldi. Turnirning birinchi kuni 5 komplekt medal uchun kurash bo'ladi. Qirg'iziston nomidan 5 sportchi barcha og'irlik kategoriyasida bittadan ishtirok etadi. Chempionat 4 kun davom etib 10 sentyabrda yakunlanadi. Eslatib o'tsak, grek-rim kurashi bo'yicha o'lkamizga birgina Aqlbek Talantbekov bronza medalini olib kelgan.